Bekona bo'lgan liboslarimizni Hadicha Brend оптом do'konimizga keldi. Qizlarjonlar, matosini go'zalligini qaranglar. Shunaqangi eninglarda to'kilib turadi. Qomatinglar umuman ko'rinmaydi. Bu ko'ylagimizni bemalol homilador opa singillarimiz ham kiyishsa bo'ladi. Yosh joy umuman tanlamaydi. Расцветка larini ko'rishinglar mumkin. Qizlarjonlar, xohlasanglar mana bu расцветка si bor. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Oldilari, orqalari кокетка da, qizlarjonlar, и также shunaqa chiroyli qilib qo'l ishlari bilan bezatilgan. Navbatdagisini ko'rishinglar mumkin. Bularni bemalol to'ylarga ham, hamma yoqqa kiyib borsanglar bo'ladi. Yorqin rangni yaxshi ko'radigan mijozlarimizni sizlarni ham unutmaganmiz. Shunaqa chiroyli bo'lgan yorqin расцветка sini ham olib ketsanglar bo'ladi. Navbatdagisini qaranglar, qaynonanglarni oldida kiyib borsanglar bormi? Voy, hamma eninglarda shundoq ko'rib og'zini ochib qoladi. Qizlarjonlar, keyingisini ko'ringlar. Qaysi bir yoqda aytinglar menga, shaxsan o'zim sizlarga доставка qilib beraman. Ta'riflashga til ojiz. Kelasizlar, o'zinglar uchun xohlaganinglarni tanlab olib ketsanglar bo'ladi. To'yga kiyib borsanglar bormi? Voy, dod, mana shunaqalarga o'ynab berasizlar. Размер larni endi sizlarga aytib o'taman. Размер lari standart bo'lgani bilan 48 dan 60 gacha kiyadigan qizlarimizga, onajonlarimizga, opajonlarimizga bemalol to'g'ri keladi. Har doimgidek доставка larimiz 12 ta viloyatga ishlayapti. Hadicha Brend оптом do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.